Gap nimada deydigan bo'lsangiz, Braziliya shu kunlarda birinchi jahon yerli xalq o'yinlariga mezbonlik qildi. O'yinlarda Buyuk Amazonka sohillaridan tortib Yangi Zelandiyadan qadar 2000 ishtirokchi g'oliblik uchun bellashdi. Ilk jahon yerli xalq o'yinlariga esa Braziliyaning Palm shahri mezbonlik qildi. Kuni kecha payoniga yetgan o'yinlar 9 kun davom etdi va dunyoning turli burchaklaridan bo'lgan minglab tub aholi vakillari nayza uloqtirishdan tortib arqon tortishuv, g'ola ko'tarishga qadar bir-birlar bilan rosa bellashishdi. Ammo shuncha qizg'in kechganiga qaramay, o'yinlar ishtirokchilari bo'lgan yerli xalq vakillari siyosat va o'z huquqlar masalasida ham gaplashib olishga vaqt topishdi. Ayon bo'lishicha, bu kabi antiqa o'yinlarni tashkil qilishdan maqsad ham dunyoni tub aholi vakillarining madaniyati yo'qolib borayotgandan ogohlantirish bo'lgan.